Yo'q, mayli. Siz bilasizmi o'zi top 5 taligingizni shaharni ichida? Boshqa narsalar ham topda bo'lsa kerak, yo просто man Yo'q, Instagram. Man uka qiziqdi narxlarni, siz narxlaringiz lekin shaharda top 5 taligi bemalol kirgizsa bo'ladi. Manga juda ham ma'qul narxlaringiz. Narxlar bilan bitta tanishtirib o'tay. Отвод 200 talik отвод, ПНД отвод lari 273 280 so'm, НДС bilan hisobga olib qo'yasizlar. Так, переход 250 ga 200, 103 616 so'm, тройник 200 talik 324 800 so'm, заглушка 103 712 so'm. 200 talik bu o'qiganlarimni hammasi. Тройник bor yana 160 talik 173 600 so'm. Bular qayerniki aka? Xitoyda. Xitoy aka, ko'rib turganida sifati ham Laboratoriyadan o'tgan dorilarga javob beradi. Sifatlari ham juda yaxshi. Xudo xohlasa, gap eshitmasak kerak olib borganimizda. Kartaga НДС lari bilan birga bir qilib berilyapti, yopilishlari ham birga bir. Shuni.